Assalomu alaykum. Tilla go'sht mahsulotlarining mijozlari. Bugun bu yerda nima deyiladi aka? Zaradan kelib mol oldik. Akami mollari bor ekan. Kecha Oltinko'ldan olgan molni ukalari ekan, bitta ko'rib baho berasizlar. Bu akam bilan Toshkentga desa turishga kelishamiz dedi. Turishga kelishdi. Hozir mollarni videoda oxirida ko'rasizlar. Durust 18 million so'mga 4 tasi bob baraka bo'ldi. Puli naqd pul. Ustida deydi, endi molimiz ketib qoldi. Keyin video olyapti, shuning uchun. Aka, Alloh barakasini bersin. Puldan baraka toping, moldan biz baraka topaylik aka. Akasini. Pullarni ham dahshat bankdagilarini olib kelganman aka. 50 million 10 ta. 50 million. 110, 115, 118 million so'm aka. Olganga sotganga barakasini bersin. Rozi bo'linglar aka. Baqqaninglarga rahmat. Bemalol aka. Nerede falan belki başka. Allah berekasini versin. Rahmat katta. İşlar yeri var. Bizi kuzatishda davom etinglar. Eng zo'rlari Tilla go'sht mahsulotlarida bo'ladi.